Narxda bo'ladi bular. Hozir aksiyamiz noyabr oxirigacha davom etyapti и dekabrda, xudo xohlasa, yana katta aksiya boshlaymiz. Xo'p, sizga nima natija tushuntirsam, tushuntirsam. Xo'sh, Смеситель larimiz ham bor. Bular ham qulay narxlarda, sifatiga qarab. Xo'p, yana Demak, bu qatorda mana пылесос lar ham bor ekan. Bular ham скидка dami? Bular ham скидка narxda, aka, bularga ham alohida bonuslari bor. Xo'p, kimga qanaqa brend kerak bo'lsa, hammasi bizda mavjud. Nord, Texnomer, Avangard, Ario, Shvaki, Primer, Volno и Avalon brendi ham bor. И Beston degan brend ham bor bizda. Hozir mana bu juda ham trendga chiqqan sanamiz. Именно mana shu anavi пылесос imiz 2 million sotilgan, hozir 1 million 750 ming so'mga tushirganmiz buni keskin. E плюс bunga sovg'asi, akajon, aytsam sizga, Mana buni mana juda bunaqa katta yangilik desa bo'ladi. Mana bunaqa 3 kilolik kir mashina qo'shib beramiz. Именно mana shuni o'ziga ham 3 yil kafolatimiz bor, ko'rsatdik. Bu nechi pul ekan bu? O'zi asli narxi 617 ming bo'lgan. 350 ming so'mga keskin tushirganmiz buni. И плюс o'sha пылесос olgan Mana insonga sizlarga buni bir sovg'a qaranglar. beramiz. Yig'ma saboy olib yursa ham bo'ladi. Mana bu farzandlarni kiyim kechagini bir срочно yuvib quritishga ham Qulay juda ham, aka, Qulaygina. saboy olib yursa ham bo'ladi uni. И 3 yil kafolat bor. Именно buni o'ziga 3 yil kafolat bor. E пылесос imizga 3 yil kafolat bor. Shu пылесос xarid qilgan insonga mana shuni bepul qo'shib beramiz, akajon. Aksiyalarimiz. Yana ham ko'p sovg'alarimiz bor sizga hisob. Avalon brendiga kelayotgan bo'lsak, 2200 vatli, 440 vattga ham ishlaydi. И katta kuchlanishga ham, past kuchlanishga ham ishlaydi. 3 yil kafolati bor, akalar. Bular 2,5 million sotilgan. Hozirda 2 million 198 ming so'mga tushirilgan narxi, плюс sovg'asi bor, aka. Sovg'a haqida alohida to'xtalib o'tamiz. Xo'p, sizga yana nimalarni tushuntirib o'tsam ekan? Духовка lar ham bor bizda, akajon. И gaz panellar ham bor. Ha, bizda gaz panellar ham bor, akajon. Gaz panellar Aryo brendiga asosan chuyanli, gaz kontrollari bilan bor. E 3 yil kafolati ham bor, aka. Xo'p, bizdagi духовка lar ham bor. Духовка lar 45 litrli 686 ming, oldin 891 ming so'm Shularni bo'lgan. Narxini ko'rsatsak, Ha, narxini odamlar ko'p qiziqarli video bo'ladi. 891 ming so'mdan sotilgan donaga hozir 686 ming so'm, akajon. Elite brendiga 6 ming. 3 Bu yil degani kafolati bor. Kelib 650 ming bilan kelishib bitta olib ketsa bo'ladi Olib ketsa degani. Bo'ladi, akajon. Xo'sh, gaz plitalarni ham endi chala qilmaylik videosini, gaz plitalarni narxini Ha, birdan yaqqol olib chiqaylik. Bular gaz panel, akajon. Anaviga mebelniga, кухня ga qo'ysa bo'ladi. Xohlagan mebel, xohlagan stil yasatasiz, o'shanga moslab buni tanlab qo'ysa bo'ladi. Endi qarang, buni har xil anasi bor, brendi bor. Bu Aryo brendga tegishli, chuyanli, gaz kontroli bor. Mana shu holatda to'rtta ko'z bilan yonadi. To'rttala ko'zi ham gazga ishlaydi. E bu variantimizda, hop, idealniki bor. Idealniki ham xuddi shunday, uchta ko'zli, chuyanli, 1 million 400 so'm, 400 ming so'm hozir, eski narxi 1 million 8